Master 379. Bugun biz Minecraft o'ynaymiz do'stlar. Bugungi qishloqda 5-qism. Sizlar bilan aytdim, Master 379. Videoni boshlashdan oldin like bosib, obuna bo'linglar. Hadi videoni boshlaylik. Житель, nima qilyapsan? Sotyapmisan narsa? Bu yerda nima qilamiz? Ekinlari o'smayapmi? Yo'q, bu yerga ikkita chiqdi. O'g'limiz bolalar polizi. O'g'limiz bolalar. Akamiz, o'g'limiz o'g'lim. Bu o'sganlarni bu yerdan olamiz. Mana 4 dona foyda ko'rdingiz. Egasi bilmaydi-da buni. Bu yerda egasi bormi? Yo'q bo'lsa ham kerak. Mana buni ham olib, mana avval qismda qayoqdan kelgandik, bu yoqdan kelgandik. Bu qishloq kattaligiga qaranglar, voy! Mana bu qishloqqa. Mana bu yerga sotuvchi keldi orqamizda, sillixona. Bu yerda juda zo'r hodisalar bo'lar ekan bolalar. Kelganim zo'r bo'ldi bu yerga. Bo'lmasam hodisalarsiz yurardim. Biz bu yerga bolalar mer keladi yaqin orada. Mer kelganda mana shu sabzavotlarni beramizda. Nimaga berish kerak o'zimga bilmayman. Buni ko'rib chiqaman. Bu yerda qoladigan joy bor. Qarang, shunchalik bo'ldi bola, shunchalik bo'lib ketdi. Merga beramiz buni. Shaharga borib kelish kerak. Voy, ketinglar, boshqa yo'qmi sizlarga? Boringlar. Uyga ketinglar, ketaman. Meni uyim sizlarga o'tiradigan joymi? Yomg'ir yog'masa zo'r bo'lar edi-da. Yomg'ir yog'masin-da, hech qachon yog'masin shu yomg'ir. Jonga tegdi shu yomg'ir. Yog'may, hech qachon shu yomg'ir. Житель, menga nimang bor? Menga 3 ta 10 ta ber. Senga mana 36 ta bo'ldi. Bo'ladimi? Ha, bo'ladi, boraver endi. Mayli. Yemiz bolalar, ochib bo'lgandim. Olmayotim keladi. Yo'q, bo'ldi. Voy, ikkita berdim bolalar. Mazza ekan. Qochinglar, qochinglar. Qoch, o'lib qolding, ey. Qochmasang nima bo'ladi? Sizlar bilan Master 279 bo'ldi. Qochmang joyimdan. Sizlar bilan Master 279 bo'ldi. Xayr bolalar. Xayr bolalar.